Jasmin Trans avjiga chiqdi. Eris qani opa dedi. Men erim bo'ladimi, yigitim bo'ladimi, kim bo'lishni qatingizlar paydo bo'lganda men har doim o'zim uchun yashayman. Men uni gapiga quloq solib, voy, ha shunaqa ekan, bormayman, bu tumayli sizni kutib o'tiraman deb pusta zuvonlarga ichim quloq solgan. U badanidagi barcha tatuirovkalarni ko'rsatdi. Qadrli vatandoshlar, bunga o'xshagan insonlarga Alloh insof bersin deydiganlar. Bir dona like bosa va kommentariy qismiga esa o'z izohingiz yoshingizni so'rab qolaman. Agar siz tayyor bo'lsangiz, videoda boshlang. Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, assalomu alaykum qadrli obunachilar. Siz Uzmax kanalidasiz. Sizlar bilan blogger Hayotbek. Jasmin Transni ko'pchiligingiz tanisangiz kerak va u haqida ko'plab ma'lumotlarga ham ega bo'lsangiz kerak. Hozirda qo'yiladigan videoroligimiz esa Jasmin Transni hech qachon ko'rmagan va hech qayerda ko'rmagan videoroliklari bor. U badanidagi barcha tatuirovkalarini ko'z-ko'z qilib maqtanib ommaga taqdim etdi. Ko'p gapirmagan holatda sizlarga ushbu videoroliklarni birma-bir taqdim etsam, marhamat. Sentyabrda cho'milib Toshkentdan uchib kelyapti hozir. Ertaga ertalab shu yerda bo'ladi, Sochida bo'ladi. Qizlarim Hayotxon Lux bilan qoldi. Hammasi. Salonga kirmadim, uspet qilmadim. Men Sochiga ketyapmiz-ku, o'sha yerda kiraman. Surochno bo'lib qoldi, yarim kechada rasmiy rejishat qildik-da ketyapmiz. $100 berib turing dedi. Qo'ta olmayin. Siz bir o'zingizmi? Yo'q, bu yerda Guli xonim yonimda o'tiribdi. Shurik bor, hozir yagona keladi. Biz Moskvadan peresadka qilyapmiz-da hozir. Hozir yagonalarni kutyapmiz. Yagona Yagonani eri, shoh, shoh teri, o'ynashi, hammasi kelishadi. Keyin bu yerda hamma talpa bo'lib, 8 kishi uchib ketamiz. Nigina erga tekkan, erini quli bo'lib uyda qolib ketdi. Lesbiyankalarga fikringiz, LLM-chilarni yomon ko'raman. Балдею, как ты говоришь, да? А? Ерді құлы, құтағды құлы болышты, хожат еуді, негені ханым құтағды құлы болып көп кетті. Питерді, юрин, юрин десем, көп кетті. Біз ер үй омадық, біз вилы алдық, вилы. Үйдіше де бассейнлары бар, көчасы да, шашты қыладыған жойлары бар, Королевский, вилы алдық. 17500 күнеге. Tug'mas xotin bo'lib yashaydi men. Ha, erini ishi bitkincha yashab turibdi. Hmm.
sizi eriniz qani opa dedi. Men erim bo'ladimi, yigitim bo'ladimi, kim bo'lishni qatingizlar paydo bo'lganda men har doim o'zim uchun yashayman. Men uning gapiga quloq solib, voy, ha shunaqami ekan, bormayman, bo'pti, mayli sizni kutib o'tiraman deb pusta zuvonlarga hech ham quloq solmayman. Белые ночки китасы. В каком смысле белые ночки китасы? Сочи-то белые ночки. Сочи-то умеет, да? Бойнизге шрам түшті мөй? Ха, кәтті қотағы евар одым. Анақа. Бойнымге тықылып қалды. Рахмат, Шурик Гүл. Шурик Гүл менге зарядка қалып кеберді. Шурик Гүл. Шурик көрсатын кешепті. Gülmadım, bozumuz yalmağızlardan bittas. Kemal Apa salam. Tergali kur yapsın mı Kemal Apa? Sredstvala. Bir de şurik çamadanı kotarıp durup, şundum içi de nime varlığına dedi. Ne desem, kıyım toçna yok. Bütü tülkü sredstva buza gerek değil. Ayol buluş kıyım da. Mane canım Jasmin dedi. Oy, yedi das bu intim rak ya. Duşna, duşna. Mayka olup kiyip alamız mı? Ha? Burada yengil yengil. Yengil var. Ha? Sintemde var. Burada mayka kiyip alamız mı? Magazinle burada mayka olup. Yengil yengil. Yengil yengil. Min alışım gerek. Burada svabod mu? Asad gapirin siz yakınızı. Beçerden iPhone'a verin. iPhone'u birasam mı borsam deyip bir kere ölüp gitti hani iPhone alınmazdan 14 ay Pro Max aldı. Aldı kimdir o bir yerde? iPhone'u birasam mı borsam deyip ölüp gitti hani. Pasifici yıla. Kop kora yağır tappak bu kelaman Soçi'dan. Kurasla. Kop kora yağır tappak. Ne? Kop kora kömür bu kemakınca kemiyim ha. Her kim hamsızday bol almaydı. Min am edin, min ham edim sen dek, sen ham bulsam men dek. Dedi ki. Nege ona kalın kiyim var? Siz kim? Kim? Mırza Danske karakter yaptı. Onun kuyuda şakaydı. Kim lan? Hadi yapalım. Çağı düşüp kaldı. Uff. Kaptı kip kaldı. Vay vay vay, içeyim ızdık ki lan. Yok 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 yok, mümkünmez. Vay öyle. Vay mümkün. Kayısı aeroporttasız miyim mi? Deva Tagi'da. Min opam bir rahmetli işimi kıdırdı. Kayak uçup yıgansansan, Deva Tagi mıydı, Deva Tagi mıydı derdi. Kamadı duramı. Hadi yamaçkan. Daba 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 Salam salam salam. Canım, добрый день, Jasmine. Вы красавица. И очень позитивная. Спасибо. Nima yozsa o'qimayapsiz. Ona günahizi umru uzak boy gör, kasopatı. Nayette bir yarım minta odam oturuptu. Ama yoz yaptı, uspet kımı yapın da. Çıçak, çömeç, kısıp otursayız okuyayım ben korup kızım. Хорошего отдыха, Жасмин. Спасибо. Thank you very much. Yüzümge dağ düştü, maslahat verin. Nima deb maslahat beray? Уж не было осенью дышало, уж реже солнышко блистало. Короче становились дни. Ана. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qachon kelasiz O'zbekistonga? Voy, Jasmina 87 O'zbekistonga borgan bilan nima qilasiz?
Soçi'de ne çıkın burası? 5 gün. 5 gün burası. 5-6 gün. Kuramız muzu tıkap gidermez. Biz yaman hatırlar, kap geçişimiz ama mümkün. Doğru mu? Yer çıkıp kası yer giyem deyip ki turamız. Sıkıntı kulağı kalkas. Куча процедуру делаешь, зачем все равно с фильтром выходишь в эфир? А что такое? А что такое? А что? А что такое? А что, ебанашка? Тебя пизда горит? Тогда тебе срочно надо долбиться. Иди клиента принимай. И около двери клиент стоит. Шмара ебаная, дешевая. В целом ты прелесть, спасибо. Сочлярина сласан табибам. На третьем этаже, ой, похоже, на седьмом этаже, кан. Вот ради aldı avval erkek bo'lganmizdi. Yo'q, etata gumanoid bo'lganman. Keyin ayol bo'lishni qaror qilganman. Oldin men Marsdan uchib kelganimda gumanoid edim. Transkvilizator deyilardi oldin. Keyin transformatorga aylandim. Keyin transformerga aylandim. Keyin svistitga aylandim. Transvistitga aylandim. Nechta odam ketyapsizlar? 9 ta. Kamol opa Toshkentdan uchib kelyapti. Biz 3 kishi Peterdan uchib keldik. Moskvadan 5 kishi. Az gelişedi aeroportta. Kütüb oturmuşuz. Saçlarını silesem tabibim. Bitti de neç kişi sikken? Alihan onaydı mı? Men şurikke etken mi hoşunda? Sikmeyin oğzu ya. Amiga sikin hala az. Oğzda mikrob var desem. Oğzu ya sikip oturuptu da onaydı. Alihan. Öl dedim, bol dedim, amis çıktı dedim, şurayı dedim. Amis, amiga sıkış gereğiydi. Oğuzda mikropu vardı, sen bakken, keç boldu hocam. Kendin gelip psikop kalsa şurayı dedin, onayın da oğuzdan. Asabiylashmayman dedim men. Umuman asabiylashmayman bilasizmi? Men baxtli oilalardan biri bo'lsam nima deb asabiylashaman? Suv chekayotgan bo'lsam dam olganim, dengiz bo'yiga nima deb asabiylashaman? U siz asabiylashingiz kerak. Pasodomoykalik qilib, tam stroykada ishlab, qiylanib non stop siz patentga to'la olmasdan nima endi nimaga asabiylashish kerak? Qay bo'lib qolmanglar ha, iltimos. Sochlaringni silasam tabibim. Barimga bir bossam ha habibim. Sochiga borib olib. Etirdan kechgacha yetib ichasizmi? Почему не сидес? А где кабролетка? Nima ish qilasiz? Men qotoq shimish bilan iborat ishlar qilaman. Xo'p, qadrli vatandoshlar, bugungi videorolikim shulardan iborat edi. Kelgusi videorolikda ko'rishguncha sog' bo'ling, omon bo'ling. Siz Uzmax kanalida edingiz. Ushbu videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun biz jamoamiz nomidan o'z minnatdorchiligimizni izhor qilamiz. Boshqa videolarda ham faol qatnashib, o'z izohingizni yozishingiz uchun yonboshda chiqqan ikki videodan biriga bosib, uni ham to'liq ko'rishingizni iltimos qilamiz. Siz Maksimativ kanalida edingiz. E'tiboringiz uchun rahmat.